Endi do'stlar, mana shu bizda asosiy doroshkamiz hisoblanadi. Buni doroshka demaymiz, bu joy sekvensiya deyiladi. Mana shu narsa. Mana shunaqangi terminlarga o'rganing. Bu sizda o'sha professionallik darajangizni ko'rsatib beradi boshqalarning oldida. Doroshka desangiz qandaydir sal noto'g'ri bo'lishi mumkin. Aynan bu joy sekvensiya deyiladi. Barcha montajlar mana shunaqangi sekvensiyalarda olib boriladi. Mana bu chiziqcha esa mana shunaqangi strelkacha. Buni polzunok deyish mumkin. Polzunok deydi. Bu asosiy mana bu agar bu narsani siljitsangiz, videoni o'sha joyini ko'rsatadi. Masalan, oldinga, orqaga siljitib ko'rishingiz mumkin. Oldinga siljitasiz videoni, sal orqaroqqa siljitasiz. Mana shu polzunok orqali siz sekvensiyada harakatlanasiz. Sekvensiyani boshiga o'tish, oxiriga o'tish. Shu bilan birga bundan tashqari klaviaturada home hamda end degan knopka bor. O'sha home hamda end knopkalarini bosish orqali ham sekvensiyani boshiga, oxiriga kelishingiz mumkin bo'ladi. Endi siz mana shu polzunokda yurgizgan vaqtingizda mana bu program degan okna bor. Mana o'sha program oknada bu bizlarda asosiy oknamiz hisoblanadi va mana shu asosiy montaj bo'layotgan jarayonda hammasi mana shu oknada ko'rinib turadi. Qilayotgan ishlaringizning natijasi mana shu yerda ko'rasiz. Endi mana bu sekvensiyamizda mana bu yerga ko'ryapsiz, yo'lakchalar bor. 1 2 3, 1 2 3 ta yo'lakchaga bo'lingan. Bu yo'lakchalarda mana shu yerda sal kattaroq chiziqni ko'rib turibsiz. Mana siz kattaroq ko'rsataman. 2 ga bo'lingan bu yo'lakchalarimiz. Mana bu tepadagilari V1, V2, V3 ketadi, A1, A2, A3. Bu degani mana shu yerdan, mana shu chiziqdan, mana bu chiziqdan yuqoridagilari bular video materiallar hisoblanadi. Bu chiziqdan pastdagi narsalar, audio fayllari mana shu pastga tashlanadi. Endi bu yerda mana bu ko'zchalarni ko'rishingiz mumkin. Agar mana shu ko'zchalarda Photoshopda ham bunaqangi narsa bor. Agar mana shu ko'zchalarga bossangiz, videongiz o'chib qoladi. Mana o'zi qo'yaman. Masalan, o'chirib yoqsangiz, mana shu doroshkani siz o'chirib qo'yishingiz mumkin. Yoki xohlasangiz, bunga bossangiz, bu doroshka o'chib qoladi yoki bunisiga. Bu oddiy narsa. Bu keyingi tugma esa bu sinxronizatsiyani boshqaruvchi tugma hisoblanadi. Bu narsani yana ham hozir tushunishingiz qiyinroq bo'ladi. Buni keyinroq sizga ko'rsatib beraman, nima vazifa bajarishini. Bu qulfchalar esa mana shu doroshkalarimizni qulflab qo'yadi. Agar doroshkani qulflab qo'ysangiz, siz bu doroshkada hech qanday ishni qila olmaysiz. Mana bunaqangi sloy hosil bo'ladi va siz bu doroshkada hech qanday ish bajara olmaysiz. Qulfchalarni ochib qo'yamiz. Bu V1, V2, V3 lar esa o'sha videoni bildiradi, shu videoga tegishli ekanligini. Agar ma'lum bir vazifalarni bajargan vaqtingizda mana shu narsalar o'chirilgan bo'lsa, siz qilayotgan o'sha ishlar, vazifalar mana shu bu doroshkalarga aloqador bo'lmaydi. Faqat yoqilgan doroshkaga aloqa bo'ladi. Buni oddiy qilib mana shunday sizga tushuntirishim mumkin. Qachonki mana bu ya'ni aktivligini bildiradi. Agar mana shu knopkalarimiz yoniq bo'lsa, mana bu hozir ko'k bo'lsa yoniq bo'ladi. Mana shu doroshkalarimiz mana ko'k qilib qo'ydik, yoniq. Значит, bu doroshkamiz aktiv. Siz qanday bu yerda amal bajarmang, mana shu amallar mana shu yerdagi fayllarga o'z ta'sirini o'tkazadi. Agar bu doroshkalarimizni o'chirib qo'ysak, siz bajarayotgan amallar bu doroshkaga o'z ta'sirini o'tkazmaydi. Endi video ustida amallar bajaramiz. Buning uchun sizga hozir ko'rsataman. Mana bu yerda instrumentlarimiz bor, instrumentlar paneli. Siz masalan mana shu faylimizni mana bu qismi kerak emas. Mana bu boshdagi qismi kerak emas. Men mana shu yerdan olmoqchiman. Buni kesib olishimiz kerak. Kesib olishda bir nechta yo'llari bor. Siz mana bu yerda lezvacha bor. Mana shu lezvani olib kelib mana shu yerda kesishingiz mumkin. Hozir kattaroq qilaman. Mana bu lezva tugmasini tanlab, lezvani razor tool deyiladi. Shuni tanlab, mana bu yerga kesishingiz mumkin. Mana bunday qilsangiz fayl kesiladi. Mana bu yer fayl 2 ga ajraldi. Bu birinchi yo'li. Keyin agar klaviatura orqali qilsangiz, S knopkasi bor, ruscha S knopkasi. O'sha knopkani bitta bossangiz, mana shu joy kesiladi.
Mana S knopkasini bosasiz, kesiladi. Men do'stlar sizga mana shu klaviaturada ishlashni maslahat beraman, chunki mana bu mishkani olib borib, bu yerda instrumentni tanlab, kesib, buni udalit qilib, yana delete qilib o'tirish juda ham ko'p vaqtni oladi. Shuning uchun iloji boricha qo'lingizdan kelgancha mana shu klaviaturada ishlashga o'rganing. Bu juda ham vaqtingizni tejaydi va juda ham tez montajlarni juda ham tez qilasiz. Hozir qarang, mana bu daroshkalarni o'chirib qo'yaman. Agar cut knopkasini bossam, mana ko'ryapsizmi? Hozir men mana bu daroshkalarni aktivlashtirmayman, o'chirib qo'yaman mana. O'chirib qo'yaman, lekin audio daroshkalar aktiv turibdi, aktiv holatda. Cut knopkasini bosgan vaqtimda mana xohlaganimcha kesishim mumkin. Faqat siz mana shu bajarayotgan amal mana bu aktiv daroshkaga ta'sirini o'tkazyapti. Bu daroshkaga, video daroshkalarga ta'sirini o'tkazmaydi. Videoga bunga ta'sirini o'tkazish uchun mana bu V knopkasi, mana bu yerni aktivlashtirib qo'yamiz V1 da. Undan so'ng esa mana ikkalasiga ham ta'sir qilishni boshlaydi. Buni tushundingiz degan umiddaman. Endi bular hozir hammasini orqaga qaytaramiz. Ctrl Z bilan qaytarish mumkin. Endi masalan S knopkasi bilan kesdik deylik. Mana bu faylni o'chirmoqchiman. Buni tanlaysiz-ku. Buni ham bir nechta yo'llari bor. Fayl keraksiz joyni tanlab, o'ng knopkani bosib, yuqorida clear degan knopka bor. Mana shu clear ga bossangiz o'chadi. Bu sal uzoqroq hamda qiyinroq yo'li. Ikkinchi yo'li mana shu yerga shuna mana shu faylni tanlab, men delete, ya'ni o'chirish tugmasini Q knopkasiga qo'yganman klaviaturada. Q ga bossangiz ham o'chadi. Masalan, tanladim Q, Q deyapman men, Q, o'zimizda o'zbekcha Q harfi. Mana bu tab knopkasini oldida bossam o'chadi. Tanladik, Qni bosdik, o'chdi. Men bu o'zi aslida primeri standart bo'yicha delete o'chirish knopkasi delete knopkasida bo'ladi. Klaviaturadagi odatiy delete da, lekin bu delete mana bu chap qo'lingizga nisbatan uzoqroqda joylashgan. Ya'ni siz mana masalan bu faylni tanladingizdan o'chirmoqchi bo'lsangiz, chap qo'lingizni cho'zishingiz kerak delete knopkasini bosish uchun. Men shunday qilganmanki, mana shu chap qo'limni o'sha delete knopkasiga cho'zib, u yoqqa olib borib o'tirmasdan joyida mana shu bittagina Q knopkasiga moslashtirganman. Buni siz ustanovka qildingiz, boyagi optimal keyboard ustanovka qildingiz, o'sha yerda bu o'zi standart qo'yilgan. Masalan, tanladingiz, Q ni bosdingiz, o'chdi. Endi o'chirishda yana bitta yo'li bor. D knopkasini bossangiz, klaviaturada D knopkasini bossangiz, masalan, mana palzunok turgan joyda, mana shu palzunok turibdi shu joyida D knopkasini bossangiz, bu ham kesadi o'sha yerdan, ham o'chib ketadi fayl birdaniga. Va mana bu fayl, mana bu video fayl chap tarafga suriladi. Ctrl Z qilaman, e'tibor bering yana bir marta. D knopkasini bosaman, oddiy D knopkani. Bosdim, ketdi, o'chdi. Bu birdaniga fayl o'chib ketadi. Birdaniga mana bu yerdagi fayl ham o'chib ketadi, ham mana bu fayl surilishiga olib keladi. Siz buni bu yerda kesib, o'ng knopkani bosib, clear qilib, yana mana bu yerga o'ng knopkani bosib, repeal delete qilsangiz-gina mana shu fayl chap tarafga suriladi. Bunaqangi qilib o'tirish juda ham qiyin hamda uzoq yo'l. Men shuni oddiygina D knopkasiga qo'yganman. Mana shuni qo'ydingiz, D ni bosdingiz, ketdi, o'chib ketdi hamda fayl surildi. Endi kesishda yana bitta yo'lni ko'rsataman. Oddiy faylni masalan oldik, shuni sal buyoqqa tortay, mana bunday qilay. Mishkani faylni boshiga olib borsangiz o'zgaradi. Mana mishkaga e'tibor bering. Sichqonchani olib borsangiz, sichqoncha o'zgaryapti. Mana shu faylni boshiga olib kelib, mana shu yerda bunday tortsangiz ham fayl kesiladi. Bu degani siz faylni boshini sal tortasiz, oxirini sal tortasiz va mana shu faylingiz bu yerda kesiladi mana shu yerda. Agar mana shunday qilib kesayotgan paytda e'tibor bering, mana bu program ekranimizga e'tibor bering. Kesayotgan vaqtimizda u o'zgaradi va time kod hosil bo'ladi.
Bu yerda o'sha sizga kesilayotgan joyini ko'rsatadi. Masalan, mana bu yer boshi hozir, videoni boshi. Siz mana bu yerga e'tibor bering. Hozir mana shu time kodga e'tibor bering. Program oknasiga e'tibor bering. Men bu faylni boshini tortaman. Tortgan paytda mana shu kesilayotgan joyni ko'rsatadi. Qayerdan kesilayotganini. Mana qo'yib yuboraman. Menga masalan mana shu yergacha kerak. Qo'yib yubordim. Yoki keyingisi, orqa tarafi xuddi shunday bu ham. Qayerdan kesilib ketishini ko'rsatadi. O'sha bu chap tarafda ko'rsatadi. Xullas, mana shunday qilib fayllarni kesib olish mumkin. Men ko'pincha oddiy mana shu D knopkasini ishlataman. Bu juda ham qulay hamda oson yo'li, eng qulay, eng oson yo'li. Olib keldingiz, D ni bosdingiz, ketdi. D bilan F knopkasi, ikkinchisi F knopkasi. Masalan, D boshini kesadi, F oxirini kesadi. Mana e'tibor bering, olib keldim. D ni bosdim, keyin F ni bosaman. Sal orqaroqqa olib kelaman, oxirroqqa. F ni bosaman, ketdi. Bu faylda keraksiz joylarni kesib olishni eng oson yo'llaridan biri. Agar sizga bunaqangi klaviaturada ishlash noqulay bo'lsa, mana shunday pauzani olib kelib, fayl ustiga S ni bosib, keyin buni faylni chekkaroqqa tortib qo'yishingiz mumkin yoki o'sha Q knopkasini bosib o'chirib yuborishingiz mumkin. Yana faylni oxirrog'iga olib kelib, kesib S knopkasi bilan bu faylni yana tanlab Q knopkasi bilan o'chirib yuborishingiz mumkin. Agar sizga shunaqangi yo'l ma'qul bo'lsa.